to'xtasin o'shanda mana Maqsudsoy bu yana nima ham bo'ldi. Qayt keling. Nimasi bor ekan oshxonasiga? Shuncha uni bug'doy bor ekan. Arpa gullari. Chiqdin ey, ey! Qayr azam deb olay, domlasma deganma bora ey. Ey, Har guruh bir nafar bersin. Bir nafar, Maqsud Muborizdan bir nafar, Muqtisoddan bir nafar, shu guruhlar 3-4 nafar bersin, bizlar shu boshqa hammani chiqaramiz. Bir domlasma chiqaramiz. Ey, domla, nima, Muboriz qanaqam deb olay. Har guruh bir nafar deyman, bir-bir mutlaq bo'lsin, chiqib bo'ladi. Ne, sekund. Ustiga ikki nafar bo'lsin, bo'ldi. Endi tarix ham mushkul almishi bo'xay. Aha, men chaqmoqqaman, shamoqmanda ketgan chaqmoqqa o'xshaydi. Darvona qora qora. Xalos bo'ldi. Men tayyorman. Ham bo'ladi. Men nima marsasiga. Ey, Muborak. Xudoyor salomat, salomat. Ey, bacho, ey, baroy, ne, bacho, xudo mana. Ey, shularni yig'ib so'ra olasizlar. Sizlar haqida bilim uchun. Bobojon shularni chiqarib yuboring. Har guruhdan shunda bir nafar deydi, kunduzda kamishini bo'ladi. Ravonmi? Har guruhga ko'ra emas shunaqa. Bu tog'ani aytib ketdi. Bir nafar mazmun. Bir nafar. Bir nafar. Bir nafar. Ey, o'shalar chaqib bir nafar bo'lmas, yetar ekan. Shokir yersiz baxtaman. Ash mujohidan bir tasdiqim tuzar man. Qarang, joni qayerda? Ha, mutsa. Ey maruchi. Avtozafan. Ishtatdim. Ey tomnak mana shunday. Maradir. Mi baroy moshim. Tayyorim. Ey, andole voshim ikkatini apayno. Sounds like it. Bona da bona bona. Bona bona. Beshtina. Xalos bo'ldi. Darvoza. Chi chi. Chi chi. Ba. Mimodan nafar va chara va chi. Bora. Hamma mujohid chiqinglar, mujohidlar chiqinglar, mujohidlar, mujohidlar. Hamma birinchi. Ha, chiqinglar. Hamma. Ey, bas.